Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston kanali kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan birgalikda O'zbekiston tabiiy granit toshlari haqida ozgina gaplashib o'tamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, yonimda turgan o'sha mashhur ko'pchilik bilgan granit toshimiz bo'ladi, Ko'ksaroy seri granit. Hurmatli kuzatuvchilar, bu granit toshimiz xalqimiz suygan eng sevimli tosh bo'ladi. O'zbekiston reyting savdo-sotiq darajasini kuzatadigan bo'lsak, birinchi o'rinda uzluksiz 5-6 yildan beri shu o'rinni egallab turgan granit toshimiz bo'ladi. Hurmatli akalar, narxini chiroyli holatda qo'yganmiz. Sifatlariga keladigan bo'lsak, A blogi hamda B blogi bo'ladi, hamda rozoviy partiyasi bo'ladi. Bu A blogi bo'ladi, seri chiroyli holatiga ega. Bu Ko'ksaroyimizni yaqindan bitta ko'ramiz. Teksturalariga ahamiyat berib qo'yasizlar. Juda chiroyli holatda, teksturalari chotka holatda, arqa tomonlariga o'tgan. Tashinalarga keladigan bo'lsak, eng yupqasi ham 1.8, 2 diametrdan oshiqroq ham bo'ladi. Kattalik razmerlari keladigan bo'lsa, eng kichkinalari 30lik hamda 40lik, 60lik, 80taligigacha bor razmerlar bexijolat 2 metr oshiqlik chiqadi. Xo'p, mahsulotlarimizga keladigan bo'lsak, o'zimizni tabiiy tog'larimizdan chiqadigan granit mahsulotlari bo'ladi. Xitoyda polirovkalari, Xitoy polirovkalari bo'ladi. Glansli bo'lib, yaltillashiga bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. Juda chiroyli holatda chiqqan. Kimda kim xonadonini bitqizib, so'kil qismini chiroyli qilib Ko'ksaroydan terdirmoqchi bo'lsa, bemalol yozilgan nomerlarga aloqaga chiqinglar. Dastavkalari bor, xudo xolasa, O'zbekiston bo'ylab chiroyli narxlarda qilib beramiz. Kelaverasizlar, sizlarga O'zbekistonda kutib qolamiz.